Bugun Artur Rajabov haqida gaplashamiz. Bizlarda o'sha san'atkorlar ko'p. Haykallar nima uchun yaratiladi o'zi? Odamlarga ma'naviy ozuqa berish kerak. Jamiyatdagi qaysi muammo tufayli sizni biror bir asaringiz yaratilgan? O'sha jadidlarni ochib berish niyatida o'sha Ismoilbek Gaspinskiy va Behbudiy suhbatini va Islom xo'jalar uchalasi suhbat qilayotganini ishladim. Muvaffaqiyatga erishishingizda qaysi muvaffaqiyatsizlik sizga qo'l kelgan? Ko'proq xato qilganman. Mana shu xatolar sabab mana shunaqa yutuqlarga erishganman. Bu yerdagi asarlarchi? Va sherni ota olsa bu tirik qoladi, ota olmasa uni o'ljasiga oladi. 14 iyul soat 17:40 da Madaniyat va ma'rifat telekanalida.